hozirgi seminarimiz asosiy maqsad vazifalarimiz ayollar to'g'risidagi balans. Qo'qon shahrida xotin-qizlarning ijtimoiy muammolarini hal etish choralari ko'rilmoqda. Mahallalarda faoliyat yuritayotgan xotin-qizlar faollari mehnat samaradorligini oshirish, mahallalarda ijtimoiy ma'naviy muhitni yaxshilash, xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va muammolarini hal etishda KPI ko'rsatkichlari bo'yicha yuqori natijalarga erishgan faollar tajribasini keng targ'ib etish maqsadida Qo'qon shahrida xotin-qizlar faollari uchun seminar-treninglar o'tkazilmoqda. Bugungi seminarimiz Qo'qon shahrimizni o'ziga xos bir nufuzga ega bo'lgan Sumbila mahallasida tashkillandi. Bu 3-chi sektor xotin-qizlar faollari doirasida bo'lib, Ranoxon Bekmurodovani o'sha ish tajribalari bugun o'rganilyapti va shu jihatdan erishgan yutuqlari, o'sha ayollarni bandligi bo'yicha kasbga yo'naltirish bo'yicha, ularni huquqiy siyosiy ongini shakllantirish bo'yicha olib borayotgan 7 yo'nalishdagi ishlari bo'yicha o'sha fikr mulohazalar o'rtoqlashilyapti. Xususan Sumbula mahallasida o'tkazilgan treningda ham ushbu mahallada faoliyat yuritayotgan xotin-qizlar faoli faoliyati tahlil etilib, o'zaro tajriba almashildi. Sumbula mahallasi xotin-qizlar faoli KPI mehnat samaradorligini baholash reytingi bo'yicha Qo'qon shahrida eng yuqori ko'rsatkichlarga erishdi. 7 yo'nalish bo'yicha olib borgan ishlarimdan eng yaxshi natijasi chet elga chiqib ketgan ayollar o'z yurtiga qaytib ish bilan ta'minlandi. Hozirgi kunda mani eng yaxshi yutug'im mana shu xonadon bay o'rgangan muammolarimni hal qilgan bo'ldi. 77 ishsiz ayol mavjud bo'lib, hozirgi kunda 77 ishsiz ayoldan 56 ishsiz ayolimiz ishga joylashtirildi va o'z-o'zini band qilindi. Tadbirkorlikka qiziqqan ayollarda mana o'tgan yili 8 ayol tadbirkor bo'lmoqchi istagi bo'lgan ayollar mana bugunga kelib 30 yuqori tadbirkorlikka erishyapti va ularga imtiyozli kreditlar olib berildi va yengil tipdagi sexlar tashkil qilindi va ularda televiziya orqali qilinayotgan ishlari yoritib borilyapti va natijada ularni ishlarini ko'rgan barcha ayollar o'zlarida qiziqish uyg'onib, ular ham tadbirkorlikka o'zlari istaklarini bildirishyapti. Seminar ishtirokchilari Ranoxon Bekmurodovaning ilg'or tajribasini o'rganib, o'z hududlarida ish uslublarini joriy etishni maqsad qilib oldilar. Kirib ko'rdik mana xonadonlarga hozir faoliyatlarni olib borayotganlarini, xotin-qizlar qanday qilib o'zlarini kambag'allikdan olib chiqayotganligini ko'rdik va men ham borib o'zim mahallamni targ'ibot qilmoqchiman shu ishlarini. Yana mahalladagi beshlikda ahil inoqligida ishlashlari juda ham yoqdi menga. Profilaktik inspektori har bitta xonadonga kirib birga ishlar amalga oshirishlari, hokim yordamchisini tadbirkorlik bo'yicha xotin-qizlarga yordam qilayotganlari, rais xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchisi o'zlarini imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda mahalladagi fuqarolarga yordam qilayotganlari juda ham yoqdi. Sanoat bozorlari hududida joylashgan mahallada ayniqsa ishsiz ayollar bandligini ta'minlash, kichik biznes va tadbirkorlikka yo'naltirish borasida yuqori natijalar qayd etildi. Xususan 100 yaqin ayollar daftarida turadigan fuqarolar mahalladagi ishlab chiqarish korxonalariga ishga joylashtirildi. 20 yaqin ayollar tikuvchilik, pazandachilik, parrandachilik kabi yo'nalishlarda imtiyozli kreditlar asosida yangi kichik biznes subyektlarini tashkil ettilar.